Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar meni bugun Agrobankdan kredit olib ko'ramiz. Buning uchun Agrobank приложениесini Play Marketdan yuklab olamiz. Agrobank deb yozib, ustanobga etib olamiz. Nega do'stlar ustanobga etib bo'ldik, endi kod yozib, telefon nomerimizni yozib, сөйтib kiramiz. Bu yerga telefon nomerimizni yozamiz. Төменде птичканы белгілейміз. Бұл жерде танысып шығамыз. Төмен қарап өткізіп жіберсең, разыман деген басу керек, давам етіш. Кейін пароль ойлап табыңыз дейді. Бұл қалеген түрде өзіңіз ұмытып қалмайтын парольді қоюыңыз керек. SMS kod keladi, telefon nomeringizni so'ng yozishingiz kerak. Bütünlerge kod qo'yasiz, 4 kanalli kod. Biometrik pasportga ruxsat berib deydi. Barmoq izingizni bosib kirsangiz bo'ladi. Demak, do'stlar, programmani foydalanmasdan oldin identifikatsiyadan o'tib olamiz. Buning uchun yuqorida atınız yazılgan yerge barıp identifikatsiya deganni bosasiz. Endi птичканы belgilaysiz. Davom etuv. Bu yerga pasport ma'lumotlaringizni hamda tug'ilgan kuningizni yozasiz. Birinchisi adı, seriyasi bo'ladi, keyingisini seriyasi bo'ladi, keyingisini tug'ilgan kuningiz bo'ladi. Qayerdan O'zbekiston Respublikasining fuqaroligi deb pastdan belgilaysiz. Do'stlar, like bosib ketishni unutmang. Nega do'stlar, to'g'ri to'ldirib qoldik, O'zbekiston fuqaroligi deganni bosib davom etishganda bu yerda ne so'raydi? Selfie so'raydi, sol selfiega tushib jiberasiz. Shunda sizga beriladi, endi siz Agrobank приложениесidan foydalansangiz bo'ladi. Demak, kredit bo'limiga kiramiz. Ularni ekranda turibdi. Onlayn mikroxarijga kiramiz. Davom etuv. Do'stlar, so'dan keyin sizga Agrobankning приложениесining telefon nomeri yoziladi, sizga qalin so'm miqdorida beriladi deb yoziladi. Sonra alıp ondan keyin siz bankka zvonga ketasiz. Ya bo'lmasa bank sizga zvonga ketadi. Сөйтіп tasdiqlaysiz. Сөйтіп tasdiqlaganingizdan keyin sizga bank tarafidan ruxsat beriladi kredit olish uchun. Keyin sizga qancha summa kerak soni yozib o'zingiz olaverasiz pastagingizga. Videoni yoqgan bo'lsa like bosamiz, faqat rahmat. Kanalga a'zo bo'lib